Akalar, mana bu moshinalar ichkariga sig'maganidan tashqariga olib chiqib qo'yilgan. Kimga qanaqa moshina kerak bo'lsa, pastda Telegram kanal bor, akalar, profilga kirsanglar, lokatsiya bor, kelib любой ni baraka qilib ketishinglar mumkin. Man Teslachaga nechi, akalar, ana shuni bitta zo'r обзор ini chiqaraman. Layk, подписка ni bosib yuborib, yondirib yuborasizlarda. Ho'p, Matiz bor, Damas bor, akalar, Nexia 3 yangilari bor, Captiva bor, Equinox, BYD Song Plus eng fulli, bu yoqda Gentralar bor. Hamma assortiment bor, akalar. Xohlagan mashinanglarni olib ketishinglar mumkin. Barter xizmati bor, akalar, naqd pul. Ho'p, 20%, 30% to'lovni qilib, выкуп ga olib chiqib ketishinglar mumkin. Любой moshina bor, izlab yurgan bo'lsanglar. Ho'p, shuna Telegram kanaliga o'tasizlar, lokatsiyaga bosib, telefon chaqib, kelib baraka qilib, любой ni olib ketishinglar mumkin, akalar. Ko'rib turganlaringda Nexia 3, Nexia 2, Spark, Lacetti, hop, Gentralar, yangilar hammasini terib qo'yilgan, kelib bosib olishinglar mumkin. Ho'p, akalar, profilda Telegram kanal bor, bosib olinglar.